O'zbekistonda hamma ozib ketaversin, bitta do'mboq aktrisa man qolay. Haqiqatmi, jasoratmi? Nima his qildingiz? Buni o'sha ishni qilib bo'lganimdan keyin his qildim man. Teatr ham, kino ham yolg'onga, ya'ni chiroyli yolg'onga qurilgan. Biz baribir rejissyorni qo'lidagi haykalchalarmiz-da. Hamdagi suhbatda ham agar haqiqat bo'lmasa, haqqoniylik bo'lmasa, qalb uyg'onmaydi. Man misol uchun o'z o'zimdan bosilib qolmadim. O'zi kech turmush qurganman. 30 yoshda turmush qurganman. Aktrisa bo'lib nimaga erishdingiz va nimani yo'qotdingiz? Iloji boricha kommentariyasini o'qimaslikka harakat qilamanda man. Turmush o'rtog'ingiz xiyonat qiladimi, boshqami deb savol berishadida, manga aytaman, man bilmayman deyman. Bilasiz, bizni sohamizda to'xtab qolish degan narsa yo'q. Tomoshabin u darajada sodiq emas. Otasiga ming rahmat, onasiga ming rahmat degan so'zlar kam hozir farzandlarga aytiladi. Eng sara asarlarni o'ynayman deb o'ylagan ekanman. Chuchvarani hozir. Soch ayol kishini ikkinchi husni hisoblanar ekan. Endi ko'z yoshlarida qolayin evib, yurak zanglarini olsinlar yuvib. Kul bering onasini sog'inganlarga. Meni ham yig'latdingiz. Brewing moments over time. Coffee podcast, coffee podcast. Every day, every time. Coffee podcast by Nuria. Assalomu alaykum. Qadrdonim, omonmisiz? Siz Kofe podkastini tomosha qilyapsiz. Bugungi mehmonimiz Feruza Meliboyeva. Aktrisa, sevimli ayol, mehribon ona. Bugun ular bilan dildan suhbat quramiz. Siz ham kofeingizni tayyorlab oling. Biz bilan birga qoling. Xush kelibsiz, Feruza opa. Sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Yanada ochilib, chiroyli bo'lib ketibsiz. Yaxshimisiz, hormang, xushvaqt bo'ling. Avvalo taklif uchun katta rahmat. Demak, boshlaymizmi? Boshlaymiz. Mana kofe sizni yoningizda. Buni ichib bo'lsangiz sovg'amiz bor. Oo, hammasini ichishim kerakmi? Hammasini ichishingiz kerak. O'zimni gavdamga moslab qo'yibsizlar-da, vokalni ham. Yo'q, siz anchagina ixchamlashibsiz, Feruza opa. Shunga harakat qildim, to'g'risi. O'zi umuman nima desam bo'ladi, ozish yoki nimadir muolajalar o'tkazish hech qachon hayolimga kelmagan bu narsalar. Ko'pincha mana hozir e'tibor berayotgan bo'lsangiz, hozirgi paytda endi turli soha vakillari bilan birgalikda bu shou biznesdagi, san'at sohasidagi insonlar ham muolajalar orqali sekin-sekin oza boshlashyapti. Ko'p takliflar bo'ldi menga bu narsaga. To'g'risi qabul qilmadim bu takliflarni, chunki surishtirganimdan keyin baribir u hozir misol uchun kitobni birinchi betini emas, orada varaqlab-varaqlab o'rtasini va so'nggi betini ham o'qish kerakda inson. Nima bilan tugaydi voqea. Va rivoji nima bilan bo'ladi, uni kulminatsiyasi qanday bo'ladi degan narsani ham bilish kerakligi uchun ko'p doktorlar bilan savol javoblar o'tkazib ganimda menga ruxsat berishmadi, to'g'risi, yaqin insonlarim. O'zingiz shundoq ham yaxshisiz dedi. Keyin shu taklifga qaratam aytdim, O'zbekistonda hamma ozib ketaversin, bitta do'mboq aktrisa man qolay. Man ham menga keyin qoladi hamma rollar deb hazil qilgan edimda. Lekin nima desam bo'ladi, baribir hayot to'xtab turmas ekan. Sekin-sekin ulg'ayyapmiz. 4 farzandni dunyoga keltirdim. Shu bilan birgalikda haligi sog'liqni bir chetga qo'yib, san'atim, teatrim, farzandlarim, oilam deb baribir mehnatga sho'ng'iganimiz sababli vaqt o'z ta'sirini ko'rsatdi va mana bir oy oldin hayot mani sog'lig'im bilan sinadi. Baribir hayotda sinovlar bo'larkan. Lekin shundayam ozish operatsiyalarini o'tkazmadim. Shu o'zimga kerakli muolajalarni qildim. O't qopimda birozgina tosh bor, grijam bor edi. Man shu operatsiyalarni, muolajalarni o'tkazganimdan keyin shifokorlar menga dietani tavsiya qilishdi va majbur bo'ldim dieta qilishga. Mana bugungi holat deydi-yu. Kim do'mboq, To'qli to'qli do'mboq, do'mboq deb. Chunki siz har doim o'zingizga ishongan, o'zingizni yaxshi ko'rardingiz. Semizligim menga yoqadi derdingiz. Har doim. Sevimli turmush o'rtog'ingiz yoningizda qo'llab-quvvatlardilar. Bilasizmi, Nuriya, mana misol uchun deylik, sizni yaxshi ko'rgan insonlaringizdan, sizni hamkasblaringizdan e'tiroz bo'lmagandan keyin siz uchun u ikkinchi darajali bo'lib qolar ekanda, u qoddi qomat misol uchun deylik. Menga hech qachon turmush o'rtog'im ortiqcha e'tiroz bildirmaganlar menga. Qomatimdan yo shu tashqi ko'rinishimdan umuman e'tiroz bildirmaganlar-da. Shuning uchun ham men uchun muhim narsa bo'lmagan bo'lsa kerak bu. Judayam chiroylisiz. Yosharib Rahmat. ketibsiz. Yo'q, e. Demak, ozg'inlik yosh ko'rsatarkan. Yosh ko'rsatadi. Lekin sezardim. Mana misol uchun tengqurlarim bilan bir joylarga borsam, yosh nozikkina tengqurlarimni opasimisiz yoki kimisiz, yo u siz, yo bu siz deb aytsa, baribir to'lachalik odamga ozgina yosh beradi-da. Birozgina manimcha yosh beradi. Siz uchun eng muhimi haqiqatmi, jasoratmi? Haqiqat. Haqiqatingiz bo'lsa, keyin jasorat ko'rsata olasiz inson. Teatr ham, kino ham yolg'onga, ya'ni chiroyli yolg'onga qurilgan. Albatta. Badiiy ifoda deymiz, badiiy talqin deymiz, metafora deymiz. Ildiz otgan aktrisasiz. Siz uchun nima hissiyotni beradi haqiqat? Endi buni biza kasb bilan bog'laydigan bo'lsak, misol uchun endi hayotda haqiqat qidirasiz. Oilada turmush o'rtoq sifatida xo'jayiningiz bilan orangizdagi munosabatlardan haqiqat qidirasiz. Farzandlaringizdan haqiqat, yaqinlaringizdan, do'stlaringizdan. Misol uchun deylik, suhbat mana hamma joyda bor bu haqiqat. Hamma mana biz siz bilan mani oramdagi suhbatda ham agar haqiqat bo'lmasa, haqqoniylik bo'lmasa, qalb uyg'onmaydi. Bugungi suhbatimiz birinchidan qalbdan bo'lmaydi va bizni tinglaydigan insonlarni ham qalbini uyg'ota olmaymiz-da. Men o'ylaymanki, kasbimdan kelib chiqadigan bo'lsam, men bir obraz yaratyapmanmi? Uni haqiqatini, haqqoniyligini, xalqchilligini qalbimga singdirib, keyingina sahnaga olib chiqaman va tomoshabinga taqdim qilaman. Va uni chiroyli o'ynashingiz bu sizni jasoratingiz. Mani jasoratim. Chunki aktyor rejissyor aytganini qiladi-da. Rejissyor gohida adashishi mumkin. Chunki siz u obrazdasiz, u rolni siz his qila olasiz. Lekin baribir yo'naltirish kerak, chunki biz baribir rejissyorning qo'lidagi haykalchalarmiz-da. Haykaltarosh kulol. Misol uchun yasaydida, u yoq bu yog'ini yo'nib, chiroyli bir narsani dunyoga keltiradi. Misol uchun deylik, mana shu vokal deylik. Biz ham rejissyorning qo'lidagi haykallarimiz-da. Misol uchun bizdan yasaydi rejissyor. Ko'payib ketganini olib tashlaydi, kamayib ketganiga qo'shadi. Baribir bu teatr san'ati bejizga aytilmaydi, kollektiv san'at deb. Bitta o'zingiz hech narsa qila olmaysiz-da. Misol uchun rejissyor bo'lishi kerak, unda avtor bo'lishi kerak, unda musiqa kompozitori bo'lishi kerak, rassom bo'lishi kerak, atrofingizdagi hamkasblaringiz bo'lishi kerak. Hammasi uyg'unlashgan bo'ladi. Mana haqiqat. Sintez san'ati Mana deydi-da. haqiqat. San'atni, o'sha kasbni haqiqati hammasi shuni ichida-da mana. Misol uchun. Siz Qaytar dunyo filmi bilan juda mashhur bo'lgansiz. Tashrif qog'ozi desa ham Tashrif bo'ladi. qog'ozi. Ko'pchilik sizni tanishgan. Bu baxt. Misol uchun deylik, 20 yil bo'pti. Shu Qaytar dunyo teleseriali ekran yuzini ko'rganiga, syomka jarayonlari bo'lganiga mana 20 yil bo'pti. Iloji boricha kommentariyasini o'qimaslikka harakat qilaman-da man. U yerda insonni qalbini cho'ktirib qo'yadigan narsalar ham bo'lishi mumkin, ko'taradigan narsalar ham bo'lishi mumkin. Lekin siz endi zinapoyani birinchi, ikkinchi stupenkasiga chiqqan paytingizda tepaga chiqa olmasligingiz uchun juda ko'p narsalarni qalab tashlagan bo'lishi mumkin-da. Siz ular bilan kurashib, o'sha narsalar bilan miyamni chalg'itganimdan ko'ra, to'g'risi o'qimay qo'ya qolganim ma'qul deyman man va bilmaganim ma'qul. Misol uchun deylik, hayotda ko'pincha aytaman-da man, turmush o'rtog'ingiz xiyonat qiladimi, boshqami deb savol berishadi-da menga aytaman, man bilmayman deyman. Bilishga ham harakat qilmayman deyman, to'g'risi. Qiziqmaysizmi? Qiziqmayman u narsaga. Hattoki telefonlarni kodini ham bilmayman man. Chunki Titkilamagansiz. Yo'q, hech qachon titkilamaganman. Chunki bilasizmi, mana misol uchun deylik, qalb og'rig'i yomon-da. Qalb og'rig'idan Kechirimli bo'lish kerak inson deysiz-u, mana shu bokalingiz o'rtasidan sindimi, uni qaytadan yamasangiz ham mana shu yerda mundoq qaraganingizda o'sha siniqni anaqasi ko'rinib turadi. Bitmaydi u, to'liq bo'lmaydi-da. Shuning uchun bilmaganingiz ma'qul. Haqiqatdan uzoqlashmaymizmi? Man e'tiroz bildira olmayman. Hammani fikri, hammani dunyoqarashi har xil-u, lekin baribir biz o'zbekmiz, o'zbek millatiga xosmiz, o'zbek ayollarimiz, o'zbek farzandlarini tarbiya qilyapmiz, o'zbekni xonadoni, o'zbekni millatini, o'zbekni madaniyatini targ'ib qilyapmizmi, shunga zid narsalarni iloji boricha kamroq targ'ib qilishimiz kerakda. Ekranlarimizda ham, seriallarimizda ham, ijro etayotgan rollarimizda ham, misol uchun deylik. Masalan, qaysi rolingiz sizga judayam yoqadi? Ichiga kirib yashagansiz. O'sha rol sizniki. Boshqa hech kim sizdagi maromiga yetkazib o'ynolmaydi deb o'ylagansiz. Yo'q, man hali unaqa darajada, misol uchun deylik, bosh qahramonlarni ijro qilmadim o'zim Yo'q, qalbimdan. Mayli, kichkina rol bo'lsa ham, kichkina obraz yaratgan Endi bo'lsangiz ham. buni maqtanish deysizlarmi, bilmadim-ku. Misol uchun, "Mahallada duv-duv gap" filmida onasi "Ovqatingni yemaysanmi?" deb kichkinagina obrazlari bilan, misol uchun, Rahim Pirmuhammedov hammani esida qolgan. Aynan misol uchun deylik, bu mani tashrif qog'ozim bo'ladigan bo'lsa, "Qaytar dunyo" seriali mani xalqqa yanada sevimli qilgan badiiy film, Rixsiboy Muhammadjonovni asarlari, o'zlari olgan filmniyam buyuk ajoyib inson, Alloh rahmatiga olsin. Man shunaqa bir legenda insonlar bilan ishlash menga nasib qilganda, mana shunday bilan Rixsiboy akani bilmagan inson bo'lmasa kerak, misol uchun deylik, ularni yozgan durdona asarlari, ularni yozgan pyesalari, ularni yozgan ssenariylari haqiqatdan ham mashhur asarlarga aylangan, misol uchun, va aynan o'sha "Chol va nabira" badiiy filmida Po'lat aka Saidqosimov bilan rahmatli birga rol ijro etish nasib qilgan va u yerda yana bir afsonalardan biri Diyas aka Rahmatov. Ana o'shalarni to'rtinchi xotinini o'ynaganman man. Hazil qilardilar. To'rtinchi derdilar uzoqdan qarab. U endi u filmni haqiqati shu bo'lganki, yillab umringni o'tkazasanmi, mana man 70-80 ga borib qolsam ham shunday xotinga u xotinni go'zalligiga, u xotinni imolariga, u xotinga mahliyo, lekin xotinni maqsadi boshqada. U misol uchun deylik, "Voy keling, assalomu alaykum" deydi. "Uf, tezroq keta qolsang, yoshligincha baloni yemaydimi" deb o'tiradi. Misol uchun, mana shunaqa перевоплощения lar bilan tez, nima deydi, tomoshabinni zeriktirmaydigan, uni qalbini ham ozgina uyg'otadigan obrazlarni yaratishni yaxshi ko'raman. Man shu obrazimni o'zim yaxshi ko'raman. Judayam И ichiga kirib tomoshabin yashagan. Yomon ham ko'rib qolmagan bu rol bilan mani. Misol uchun deylikda. Demak, o'zini qanaqadir haqiqati nimasidir borda u ayolni hamda. To'g'ri. Bu Imo chol bilan ishoralar. qachongacha yashaydi deb rahmi ham kelgandir balkim. O'sha ayollik haqida hozir gap ketdi-da. Ayol sifatida, umuman ona sifatida baxtlimisiz? Albatta. Bizaga Olloh ayol deb atalgan bir 3 ta harfdan iborat so'zni jismimizga kirgizib qo'yganini o'zi juda katta baxt. Ayollikni o'zi bu juda katta baxt va Alloh unga qo'shib bizga yana bir mukammal, go'zal baxt, onalik baxtini ham bizaga bergan. Uni o'ziga yarasha og'riqlari, o'ziga yarasha qiynoqlari, o'ziga yarasha mashaqqatlari borda. Lekin 9 oy farzandni jismingizda ko'tarib yurish, u bilan 9 oy birga bo'lish, 9 oy u bilan suhbatlashish, uni vujudingizda o'sayotganini his qilish, bundan ortiq baxt yo'q ayol kishi uchun. Va siz uni dunyoga keltiryapsiz. Uni dunyoga keltirganingizdan keyin, misol uchun, unga tarbiya berish, uni katta qilish, boqish, u sekin-sekin bo'ladigan narsa. Alloh rizqi bilan beradi har bitta farzandni. Lekin qarang, man ilk ona bo'lgan lahzalarimni eslaymanda, shu o'zi kech turmush qurganman. 30 yoshda turmush qurganman va o'sha siz homiladorsiz degan narsani eshitib, endi shunaqa avaylayapman. Yo bir tomondan yoshim katta, eson-omon bag'rimga endi har xil qo'rqitishlar, har xil gap so'zlar ham bo'lib o'tgan, lekin Allohga shukur qilaman, yonimda mani tushunadigan, mani qo'llab-quvvatlaydigan, mani asraydigan va mani har jihatdan tushunish degan narsa. Oilada inson bir-birini tushunmasa, uni bir-birini qo'llab-quvvatlamasa, juda bir katta halokat, falokat desa ham bo'ladida. Bir to'shakda yotib, bir yostiqqa bosh qo'yib, bitta xovadan, bitta tarelkadan ovqat yeb nafas olasizda, siz bir-biringizni tushunmaysiz. U oilani manimcha qulashi, nima deydi, bir mustahkamligi deb bilmaymanda. Shu turmush o'rtog'imni qo'llab-quvvatlashlari bilan keyin baraka topsin onam Menga juda katta yordam berdilar. 4 farzandimni dunyoga keltirdim. O'sha man aytyapman, 9 oy jismimda borligini his qildim xolosda. Ularni tug'ib, yana ijodga, yana teatrga, yana kinoga ketdim. Hamma to'rtala farzandimni ham onam katta qildilar o'zlari. Man ham niyat qilaman, onamdek ona bo'lishdi. Bolalaringizni, o'sha 4 ta farzandingiz o'sha davri bo'ladi-da, chaqaloqlik davri, chilla payti deydi, 1 yoshli, 2 yosh deydi. Shularni boy berib qo'yganingizdan afsuslanmaysizmi? Oh, qaltis savol. Afsuslanaman. Lekin hozirgi yutuqlarimizni ko'rib, misol deylik, va farzandlarimizni tarbiyasida o'sha buvilarni pandu nasihati, o'gitini ko'rib, bir tomondan anaqayam qilaman, taskin ham topaman. To'g'riyam qilgandirman deb o'ylayman. Bu bizni vazifamiz, farzandni dunyoga keltirgandan keyin uni qarash, unga tarbiya berish. Endi men butunlay tashlab qo'ydim deya olmayman, lekin farzand tarbiyasi, turmush o'rtog'imni ehtiyojlari, oilamni ehtiyojlari bilan birgalikda siz aytgandek jasorat bilan kasbimni ham olib borishga harakat qildim. Iloji boricha, chunki bilasiz, bizni sohamizda to'xtab qolish degan narsa yo'q. Tomoshabin u darajada sodiq emas. Hozirgi zamonga kelib, oldingi tomoshabinlar sodiq bo'lishi mumkin. Hozir sizni o'rningizda ko'chada pista sotib o'tirgan inson ham egallashi mumkin-da. Egalladi ham, egallayapti ham. Misol uchun deylik. Hozir sun'iy intellekt chiqdi. Sun'iy intellekt umuman misol uchun egallashi mumkin. Siz qaysidir ma'noda shu kasbga mehr berdingizmi, shu kasbga sadoqat qo'ydingizmi, shu kasbdan halol non topib farzandlaringizni boqyapsizmi? Bu kasbga xiyonat ham qila olmaysiz yoki bu kasbingizni qanaqadir pistachilarga ham berib qo'ygingiz kelmaydi-da. Uni qizg'onish kerak-da odam. Ana o'shanda misol uchun deylik, hayotni past-balandlariga, shu turmush sizgina yo'lingizga qo'yib qo'ygan nima deydi, sinovlarga chidashingiz kerak misol uchun. Endi sinovlaringiz farzand bizda qanday emas sinovlarimiz. Farzand dunyoga keltirgandan keyin u bilan o'ralashib, boshqa bo'lib qolib, buyog'ini ham tashlab qo'ysak, qaytib san'atga kirib ketish qiyinroq. Yana bilmadim, hammani fikri qanday. Mani fikrimcha, misol uchun deylik, bir narsadan voz kechib ketdingmi, oxirigacha ketish kerak inson. Eshigini g'iy ochib yopsang, u g'it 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 eshik ha deb ochib yopilaversa, u odamni anaqasiga ovoz chiqarib, nimasiga tegadigan bo'lib qoladi. Siz ham o'sha kasbingizda kirib chiqib, uni har xil nima deydi, sayqalini, saviyasini yerga uraversangiz, ko'rinmaydi-da baribir. Odamlarning asabiga tegadi. Shuning uchun ham aytamanki, Allohga shukur, qo'llab-quvvatlaydigan insonlarim va onamni borligi bilan birgalikda farzandlarimizni ham o'ziga yarasha mana birgalikda katta qildik, tarbiya qildik. 4 ta farzand. Haligacha davom ettiryapmiz misol uchun. Ular katta bo'lib qolishdi. Endi kenjam 5 yosh. Baribir misol uchun deylik, o'zlarini eplab qolishdi. Shunda ham baribir onamizni ko'magiga suyanib turibmiz. Feruza opa, siz bilan ancha oldin gaplashganmiz. Ovozingiz o'zgaribdi. Yo'q-e? Ha. Insonda ko'z bilan ovoz hech o'zgarmaydi-ku. Yo'q, ovozingiz, siz judayam shoshqaloq deydimi, qanaqadir tez gapirardingiz. Man haqiqatni Ichimda gapiraman. o'ylab o'tirgandim, hozir shu gapni aytsa kerak Nuriya deb o'tirgandim. Nimaga bu sizni nima Sezildi. bosib qo'ydi? Sezildi. Ha, sezildi. Chunki man baribir yoshlik, qiz bolalik davri, yerga bir ursa osmonga sapchiydigan qiz edimda man misol uchun deylik. Mani uncha-muncha inson egishi yoki man uncha-muncha insonga bo'yin egishim ham juda anaqa o'ta darajada o'zimga ishonchim baland. Hozir ham bor, Allohga shukr, o'zimga ishonchim bor. Lekin baribir misol uchun deylik, biz ulg'ayyapmiz. Biz turmush o'rtoq bo'ldik. Biz vaqt o'tib ona bo'ldik. Birozdan so'ng qaynona bo'lamiz. Birozdan so'ng buvijon bo'lamiz. Sekin-sekin inson o'zini shu narsalarga tarbiyalab borish kerak ekanda, shu narsalarni shakllantirib borish kerak. Man misol uchun o'z-o'zimdan bosilib qolmadim. Manimcha, hayot sinovlari, hayot tashvishlari, hayot quvonchlari, hayot yo'lidagi shu bosib o'tgan izlarni ta'siri bu. Hayot siz uchun nima? Insonga berilgan eng go'zal mukofot bu. Mukofot. Mukofot. Eng katta mukofotingiz nima? Eng katta mukofotim ona bo'lgan, onalik maqomi menga berilgan. Allohim tomonidan berilgan onalik maqomi. Misol uchun deylik, biza sohamizda mukofotlarga intilamiz-ku. Bular hammasi hozirgi zamon, hozirgi yurishimiz uchun-da. Kimdir qo'llab-quvvatlash uchun, kimdir layk bosish Layk bosish uchun, uchun, nimanidir kimdir isbotlash uchun. Isbotlash uchun, e'tiborlar uchun-da bu narsa. Aslini olganda, sizga beriladigan e'tirof, e'tibor, hammasi o'sha farzandlaringizga bergan chiroyli tarbiyangiz va ularni orqasidan keladigan eng go'zal rahmatlar, tashakkurlar. Misol uchun, otasiga ming rahmat, onasiga ming rahmat degan so'zlar kam hozir farzandlarga aytiladi. Shunday narsalarga erishishni xohlayman man kelajakda. Hozirgi mavqeyingizda, aktrisaligingizda, umuman, onaligingizda, sevimli rafiqaligingizni olib tashlasak, kim qoladi? Demak, qarang, shuncha mukofotlar bor ekan manda. Bularni hammasini olib tashlasangiz, hech kimman man. Hech kim. Hech kim. Feruza, oddiygina Feruza. Demak, siz sanab o'tgan narsalarga erishganman-da, demak, mehnatlar bilan, Uzoq yo'l mashaqqatlar bosdingizmi? bilan. Endi uzoq ham deya olmayman, hali yo'l oldinda, bosib o'tishim kerak yana. Yo'q, bugungi nuqtaga kelishingiz uchun uzoq yo'l bosib keldingizmi? Albatta, albatta. Mashaqqatli bo'ldimi bu? Mashaqqatli bo'lmasa, uni nima deydi, shara nima toti ham bo'lmaydi-da. Osonlik bilan erishilgan baxt bir zumlik baxt deyiladi-ku. Misol uchun, man teatrdagi frazalardan birini oladigan bo'lsam, qanaqadir yutuqlarga osonlik bilan erishdingmi, uni mazasi ham zo'r bo'lmaydi. Demak, sen undan keyingi narsaga ham osonlik bilan erishishga harakat qilasan va o'sha yerda yolg'on yashiq yoki xudbinlik yoki kimnidir haqorat qilib yoki kimnidir oyoq osti qilib, kimnidir nafratiga sazovor bo'lib yoki kimnidir o'ta darajada norozi qilib ikkinchi yo'lga o'tasan osonlik bilan-da. Niqob o'sha. Niqob. Bir, demak, har bitta qilayotgan ishingizda biroz mashaqqat bo'lsa, siz o'sha ishingizni qadriga o'zingiz yetasiz birinchi o'rinda. Siz o'zingiz qadriga yetdingizmi, sizni tomosha qilayotgan tomoshabiningiz ham, sizni sevadigan muxlisingiz ham, siz bilan birga ishlaydigan hamkasb ham o'sha narsani qadriga yetadi keyin. Sizni qadringizga yetadi. Oilada ham shunaqangi-ku, hadeb o'zingizni oyoq osti qilaversangiz, boshqa qilaversangiz, o'zingizni qadringizni, o'zingizni o'rningizni bilmasangiz, mana hozir misol uchun ko'payib ketgan-ku psixologlar, o'rningizni biling ayollar deydi-yu. O'zingizni seving hozir. O'zingizni seving ayollar deydi. Uchinchisi ruxsat bering. Hech psixologga bormaganmisiz? Yo'q, man xohlamayman. Chunki eng katta psixologimiz mana bizni tepamizda turibdi va Alloh bizani shunaqa chiroyli mukammal qilib yaratgan. O'zi chevar bichib tikib yaratgan, misol uchun, bizani har tomonlama. Va nima desam bo'ladi, o'sha yuradigan yo'limizni ham o'zi chizgan. To'g'ri. Faqat shu yo'ldan biza adashmasligimiz kerak, xolos. Aql bor, idrok bor, ilm bor, ma'rifat bergan, ma'naviyatni qalbimizga joylagan. Mana shu narsalardan to'g'ri foydalanishimiz kerak. To'g'ri. Hozir aytdingiz, o'sha hamma narsani olib tashlasa dedingiz, Feruza qoladi dedingiz. Shu Feruza yoshligida o'g'il bola bo'lishni xohlaganmi? Bir man hazillashaman, bir baxya qolgan shekilli o'g'il bola bo'lib tug'ilishimga. Chunki yoshligimdan o'g'il bolalar bilan o'ynardim. Mani do'stlarim o'g'il bolalar edi. Sekin-sekin keyin qizlardan dugona orttirganman deydi. Maktab davrlarida to'g'risi o'g'il bolalar o'ynaydigan o'yinlarni o'ynardim. O'g'il yong'oq o'yinlar bo'lardi bizni davrimizda, bilsangiz agar. Sizlar bilmadim, biz endi qishloqda katta bo'lganmiz. Yong'oq bor-ku, yong'oqdan olib 4 ta 5 ta qilib qo'yilardida, uzoqdan turib Bitta otsangiz, shu yong'oq chochilib ketsa, круг ni ichidan chiqsa, o'sha yong'oqlar sizniki bo'lardi. Man hammani yong'og'ini yig'ib, terib, ana maykani, futbolkani shimni ichiga tiqib, mana shuncha qilib uyimizga yong'oq olib kirib ketardim. Hech aktrisa bo'laman deb o'ylaganmisiz o'sha paytlar? Yong'oq Yo'q, terib yurgan yong'oq payt. Terib yurgan paytimda o'ylamaganman. Maktabga kirganimdan keyin, maktabda bu iqtidorimni musiqa o'qituvchilarimiz sezgan. Endi drama кружок lar bo'lardi maktab paytida va tuman maktablari bilan birgalikda konkurslar o'tkazilardi. Shu konkurslarda ishtirok etib, rollar o'ynardim, manga rollar berilardi. Chiqib she'rlar aytardim, shu ведущий liklar qilardim va men borgan tadbirlarda bizni maktabimiz har doim yuqori oliy o'rinlarni olib kelardi nimagadir endi. Bu ham bo'lsa o'sha iqtidordanmi, berilgan nimani to'g'ri sarflaganimizdanmi energiyani. O'shanda ustozlarim sendan yaxshi aktrisa chiqadi deb ko'p ta'kidlardilar. Aktrisa bo'lib nimaga erishdingiz va nimani yo'qotdingiz deb o'ylaysiz? Topganlarim va yo'qotganlarim deydi-yu. Bisotimdagi bori, shoirlar tili bilan aytganda. Yo'q, yo'qotishlar endi, misol uchun deylik, gohida bizni sohamizda juda qiyin-ku. Misol uchun deylik, ko'chada ko'rgan inson bu aktrisa, buni hamma narsasi bor deb o'ylaydi, misol uchun deylik. Yo'q, bizda ham kamchiliklar, bizda ham yetishmovchiliklar, hammasi bor oilada bizada-da, misol uchun deylik. Va gohida o'ylab qolaman, boshqa sohani tanlaganimda balkim bundanda yuqori, endi meni xalq tanimasligi mumkin edi, misol uchun Feruza Meliboyeva bo'lmasligi mumkin edi yoki mani qanaqadir villam bo'lishi mumkin edi deb o'ylayman. Biznes ledi. Biznes ledi bo'lishim mumkin edi. Yo'q, deb o'ylayman. Demak, yo'qotganlarim shumikin deb o'ylaysizda inson. Endi bu moddiy tomondan, moddiyat tomonidan qaraysizda, bir ayolmizda biz baribir, misol uchun deylik, yaxshi yeb ichishni, yaxshi kiyinishni, yaxshi joylarda yurishni, sayohatlar qilishni, yaxshi mashinalar minishni, xullas hamma narsamiz eng a'lo darajada bo'lishini xohlaymiz biz ayol sifatida-da. Goh-gohida haligi miyangizni bir burchagi shu narsaga ham aylanib qoladida, keyin to'xta deyman. Ichimdagi men bor-ku, ichimdagi men bilan nima, to'xta deyman unga. San noto'g'ri fikrlayapsan deyman. Alloh senga berilgan eng chiroyli mukofot, eng go'zal yutuqlar va eng o'sha, misol uchun deylik, arziydigan topganlaring bu sani san'atda Feruza Meliboyeva bo'lganing va sani muxlislaring, sani xalq sevishi, ortingdan qoldirayotgan nima rollar. Misol uchun deylik, biza sahnaga chiqdikmi, bu sahna ko'zguda. Kelgan tomoshabin ko'zguda o'zini aksini ko'radi. Ko'zguda hammamiz o'zimizni ko'ramizmi? Biz demak bir obraz yaratyapmizmi? O'sha obrazda tomoshabin o'zini ko'radi, a? Va chiqib bir chimdim bo'lsa ham o'sha qalbida his qilib, yaxshi yo'lga yursa yoki kimgadir shu narsani aytsa, u bizni yutug'imizda. Bu baxt biz uchun, misol uchun deylik. Insonlarni tarbiya qilish, shakllantirish. Yoshligingizda ko'rgan kino sizni haliyam o'sha bolalik xotiralaringizda qolgan film qaysi biri? Ana shu film bilan kelganman man san'atga. Qaysi O'tgan film? kunlar. O'tgan kunlar. Otabek va Kumush. Nimaga kelganimda, teatr institutga kelganimda man bo'ldi Kumushman, man bo'ldi Zaynabman deb kelganman. Bizani ustozimiz, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi, akademik, professor Munavvar opa Abdullayeva, bular mana xalq artisti keldi. Keyin xizmat ko'rsatgan bo'ladi. Keyin oddiy aktrisa bo'ladi va talaba bo'lib institut bitirib ketadi derdilarda. Nega unaqa deyaptilar deb o'ylardik. Haqiqatdan biz kelganimizda qalbimizda shu narsalarni his qilib kelganmizda. Man Kumushman deb kelganman. Jasorat Bo'ldi. bilan keldik. Keldim. Haqiqat. Va menga hozir man ichimda, to'g'risini aytaman man. Ichimda hozir man oliygohga kirdim. Menga o'zim xohlagan mana shu Otabegim Kumushni beradi. O'zim xohlagan Jamilani o'ylayman, Xonzodani o'ynayman, o'sha biz bilgan eng sara asarlarni o'ynayman deb o'ylagan ekanman. Chuchvarani hozir bu narsa, bu asarlarni o'ynashingiz uchun Siz qancha mehnat qilishingiz kerak ekan. Avvalo o'sha oliygohda ilmni, ustozlardan bilimni va aktyorni sir sinoatlarini to'liq o'rganib olishingiz kerak ekan. Nimaga, misol uchun, deylik, bu qiyinchiliklardan o'tdik biz. Oddiy televizorga chiqishimiz uchun soatlab kutib o'tirardik probadan o'tishga. Mana man aynan bizni mashhur qilgan shu "Qaytar dunyo" seriali uchun ham sinov bo'lgan. Avvalo proba bo'lgan. Oddiy probaga fotoproba bo'lgan. Fotoprobadan chaqirishgan, institutga kelib, teatrga kirgandim u paytda. 2003-yili oliygohni tamomlaganimdan keyin teatrga ishga kirganman. O'zbekiston davlat drama teatriga. U paytda Abror Hidoyatov nomidagi O'zbek davlat drama teatri edi man kirganimda. Keyin 2 yil, 3 yil ishlaganimdan keyin shu seriallar e'lon qilingan. Qarang, u paytlarda haqiqatlar ham kuchli edi-da baribir. Kelib, teatrda rasmga olib ketishgan bizani. Yurardi fotograflari yurib va rasmdan mani tanlab, rahmatli Shavkat aka Junaydullayev fotoprobadan videoprobaga chaqirganlar. O'sha yerda yana bitta yutuqchi insonda baribirchi Alloh xohlasa bo'ladigan narsa, sizga to'g'ri kelgan partnyor ham yutug'imiz bo'lganda bizani. U yerda Ochib ko'p bergan. ko'p aktyorlar bor edi, lekin Umid aka Shodmonov bilan biz to'g'ri kelib qolganmiz. O'sha aynan videoprobada. Manga ko'p yordam berganlar. Man ham qaysidir ma'noda u kishiga yordam bergan bo'lsam kerakda. Ko'rdingizmi? Mana shu narsalar odamni baribir shakllantiradi-da. Shu shakllanish haqida gapirdingiz. Inson umri davomida o'z-o'zi bilan ishlaydi, shaxsiy rivojlanish deydi hozir zamonaviy til bilan aytganda. Oldin shaxsiy rivojlantirish, o'zini o'zi, nima deydi, motivatsiya qilish degan motivatorlik, unaqa narsalar yo'q edi. Sizni bugungi kunda, misol uchun, yomon kunlaringiz bo'ladi, yaxshi kunlaringiz bo'ladi. O'zingizga bo'lgan o'sha ishonchni, "Yo'q, Feruza, davom et, bu yil saniki" deb bugun kungacha shu teatrga sodiqsiz, kinolarga sodiqsiz, aktrisa rolingizga sodiqsizda. Uyda o'tirsangiz bo'lardi, to'rtta bolam bor deb, masalan. Qarashni qilsin deb, ha. Xo'jayingiz ham sizni majburlab ishlaysan Yo'q. demagan. Tanlov bor edi, lekin siz tanladingiz, "Yo'q" dedingiz. "Man o'zimni kasbimga, rolimga sodiqman" dedingiz. Mani savolim shundaki, bu sodiqlik qanchaga tushdi? Qimmatga tushdi. Qimmatga tushdi. Yo'q, mana siz aytgandek, manda tanlov bor edi-da. Misol uchun deylik, mana shu tanlovda man ham ijodni, ham oilani birga olib borishga harakat qilaman deb ijodni tanladimda. Lekin baribir mashaqqatlari bor. Mana siz ham ayolsiz, siz ham shu sohadasiz. Bizni sohamizda rejimlari judayam to'g'ri kelmaydi. Misol uchun deylik, boshqa kasb, misol uchun, doktor bo'lsam, ertalab 8 da kelib, kechki payt soat 5 da ishimni tugallab, uyimga borib, bemalol farzandlarim bilan vaqt o'tkazib, man bilaman rejamni boshqa kasbga. Bizni kasbda reja yo'q-ku, misol uchun deylik. Siz syomkaga bordingiz, soat 1 dan 2 gacha band bo'lasiz deyildimi, lekin hech qachon unday bo'lmaydi baribir. Yoki kimnidir kutishingizga to'g'ri keladi, yoki texnik sabablar, yoki ob-havo birdan o'zgarib qolishi mumkin. Misol uchun, hamma narsani siz chaqirgan odamga yuklolmaysiz, lekin bor, bu narsalar bor narsada. Siz aytilgan paytda uyga kela olmaysiz. Vaqtida, misol uchun deylik, turmush o'rtog'ingiz e'tirozlariga ulardan ham gap eshitishingizga to'g'ri keladi. Farzandlaringizdan goh-gohida, misol uchun deylik, e'tirozlar kelib turadi. Dod deydigan pallada tilimni tishlaymanda man. Yo'q, to'xta, o'zim tanladim-ku bu narsani. Man nimaga endi ularni ayblashim kerak? Nimaga endi ularni qiyinchiliklarga qo'yishim kerak yoki boshqa qilishim kerak? Agar man bu kasbni tanlamaganimda, bemalol uyda o'tirgan bo'lardim, bemalol ona bo'lardim. Bilmadim, san'at shunaqa narsa. Shu qiyinchiliklarga chidaysiz. Mana shu e'tirozlarga, dashnomlarga. Yaxshiyam qaynona qaynota bilan yashamaymiz, misol uchun deylik. Agar yashaganimizda unga, uni ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'lardi, misol uchun deylikda. Oddiy ayol sifatida bir turmush o'rtog'ingizni o'ziga yarasha qancha muammolari bor, Mas'uliyatlar mas'uliyatlari bor. bor. Oilada ayollik vazifasi, ayollik mas'uliyati, undan tashqari unga qo'shib onalik, farzandlarni tarbiyasidan tortib kiyim-kechak, misol uchun, ro'zg'or, osh-ovqat, hammasi ayol kishini zimmasida-ku. To'g'ri. Shu ishimni qilganim uchun man gap eshitmay deb kechasi 3-4 gacha kelib уборка qilgan kunlarim bo'lgan vaqtida, misol uchun deylik. 3-4 gacha bolalari kirini yuvib, dazmollab, ertalab xo'jayinni ham bir joyga ketadigan bo'lsa, ishlarini, uyqu degan narsani esdan chiqarganman vaqtida. O'shaning uchun ham o'ylaymanki, shu siz aytgan endi daraja deyapsiz-ku, shunga yetib keldik deb o'ylayman, misol uchun deylik. Endi uni daraja deb biladigan bo'lsak-da. Yangi darajangiz bilan tabriklayman. Chunki man sizni taniyman, kuzatib boraman. O'sha teatr aktrisasisiz, kino aktrisasisizda o'ylab qolaman. Qaysi biri sizni ko'proq tortadi? Teatrmi, kinomi? Oh, oldingi paytlarni bilsak, biz ko'p aktyor, aktrisalarni teatr orqali taniganmiz va ularni spektakllari televizorda berilgan. Man, misol uchun deylik, bolaligimda Muqimiy nomidagi musiqali akademik drama teatrini "Fotima va Zuhra" spektaklini bolaligimda ko'rganman man. O'zbekiston xalq artisti Zulayho opa Boyxonova hamda sevimli aktrisamiz Maqsuda opa Otajonova ikkalalari o'ynagandilar Fotima Zuhrani. Ana o'sha spektaklni hayajoni, o'sha spektakldagi aktrisalarni kelib bu yoqda ko'rganimda rosa boshqacha bo'lib qolganman man. Misol uchun deylik, qarang, mana spektakl orqali taniganman man ularni. O'sha bolaligimda. A lekin hozir unaqa emas. Hozir kino tezroq tanityapti tomoshabinga. Endi qanaqa darajadagi kino u ham, misol uchun deylik. Bilmadim. Man qaysidir ma'noda baxtli aktrisaman deb bilaman-da o'zimni endi. Buni kim qanaqa tushunadi? Haqiqatdan ham baxtli aktrisaman va omadli aktrisaman. Insonda omad bo'lishi kerak. U har qanday kasb sohasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, siz oilada qat'iy nazar, turmush o'rtoq tanlashda ham insonni omadi bo'lishi kerak. Farzand tanlashda ham omadi bo'lishi kerak. Oilada ham va kasbda ham uni omadi bo'lishi kerak deb o'ylayman. Alloh uni omadi bilan birga qo'shib bergan bo'lishi kerak hamma narsani. "Qizim" serialidan keyin sizni judayam yaxshi ko'rib qoldim. Judayam bir boshqacha, bu judayam yoqimli aktrisa uchun, ijodkor uchun judayam yoqimli. Savolimga javob bermadingiz. Kinoni tanlaysizmi, teatrni? Man teatrni tanlayman. Qayta-qayta yashashni xohlaysiz. Qayta-qayta yashashni xohlayman. Mana, misol uchun deylik, o'zimda ko'p his qilamanda, aynan shu o'ynagan birinchi "Qaytar dunyo" rolimda ham ko'rganimdan keyin, undan keyingi, misol uchun, novellalar deysizmi, seriallar deysizmi, filmlar deysizmi, ko'rganingizdan keyin, "Oh, mana shu joyini mana shunaqa qilsam bo'larkan" degan narsa bilan qolib ketasiz. A Qila teatrda olmaysiz. Yashaysiz. Teatrda siz bir marta ijro qildingizmi, ikkinchi marta yana nimadir tug'iladimi, bajarasiz uni. To'g'rilaysiz, qo'shib ketasiz. Chiqarasiz uni, ani обкатка dan chiqarish deydi-ku. Rolingizni ustida qayta-qayta ishlayversangiz, qayta-qayta o'sha inson bilan, o'sha obraz bilan yashayversangiz, yashayversangiz, uni qirralari ochilaveradi. U sayqallanib boraveradi, misol uchun deylik. Yashayverasiz-ku, o'sha rolni ichiga kirib ketib, hayotingizga ko'chirib qo'ygan momentlar bo'lganmi? Misol uchun, shunaqa deb o'ylovdim, shunaqa bo'ldi. Man bu rolimdan keyin xuddi shunaqa hayotimda shunaqa voqealar bo'ldi degan. Hani Yo'q. voqea haqida boshladingiz gapingizni. Ko'p aktrisalardan shu narsani eshitganman. Misol uchun, takliflar bo'lgandayam o'ynamas ekan, misol uchun, farzandi o'lgan onalarni yoki nimadir kasal bo'lib qoladigan rollarni ijro qilishmas ekan ko'pchilikda. Lekin man hech qachon bu narsani qalbimga judayam, mana man mana sizni oldingizga kirdimmi, hozir siz bilan suhbat quryapman a va sizga butun vujudim bilan yondashyapman siz bilan suhbatga-da va men уже tashqariga chiqqanimdan keyin mani boshqa qiladigan ishim bor. Esingizdan chiqdi. Man tashlab ketaman shu yerga. Misol uchun deylik. Man balkim shunaqa insondirman man. Bizaga o'sha "13-palata" degan Akmal aka Ibragimov bir yaxshi novella bergan edi. Shunda onasi bolasi o'ladigan onani ijro qilganman. Undan keyin yillar o'tib, turmush o'rtog'im bilan birgalikda "Jinoyat jazosiz qolmaydi" seriallarida ham xuddi shunaqa rol berdilar-da. Og'ir. Lekin juda-juda og'ir. Yana yonimda turmush o'rtog'im bilan o'ynayapman-da. Bitta o'shanda biza norozi bo'ldik. O'zimizni farzandimizni o'ynatmoqchi bo'lishdi. Biza yo'q dedik. Ming Tashlab ketaman degan bilan insonni qalbida baribir O'ziniki. O'zi shunaqa bo'lsa-chi degan narsa, keyinchalik nimadir narsa bo'lsa, shu narsani qilmaganimda bo'lmasmidi degan Ayblov. Afsusdan oldin, to'g'risi, qalbga quloq sola qoldikda. O'shaning uchun ham bunaqa obrazlar berishsa yoki teatrda o'ynasam, iloji boricha o'sha obrazni tashlab ketishga harakat qilaman. Chunkichi, uni agar o'zingiz bilan olib yuradigan bo'lsangiz, sizga judayam katta xalaqit beradida. Siz u yoqqa borganingizda oilangizda ham har xil vaziyatingiz bo'ladi. Ko'cha-ko'yda har xil insonlar bilan suhbat qurasiz. Misol uchun, sizni holatingizni bilmasdan turib, ularni ranjitib qo'yishingiz mumkin yoki savol bersa, savoliga javob bermasangiz, sizni bu ahmoqmi yoki aqli kaltaroqmi degan xulosalarga siz o'zingizni dunyongizda yashab yuraversangizda. Bor-ku shunaqa insonlar, misol uchun, gaplashib o'tirasizda, xayoli boshqa joyda, u sizni eshitmaydi. Да. Gohida "Ya, hey" deysiz keyin. Asl Lekin mazmuni asl mazmunida unda qalbida boshqa narsa bor-ku. O'shaning uchun ham aytamanki, o'sha obrazlarni iloji boricha endi qalbga yaqin olmayman deya olmaysiz. Qalbga yaqin olmasangiz, u chiqmaydi. Texnika bilan o'ynaysizda. Texnikasini qilib, ha. Texnikasini qilib. Endi bu ham yillar davomida shakllanadi. Boshida jonimizni fido qilganmiz. Boshida yig'laydigan rollar o'ynash uchun haqiqatdan, endi hozir ham yig'laysiz, lekin shu darajada jonimni berib, boshlarim og'rib, kasal bo'lib qolgan kunlarim bo'lgan, misol uchun deylik. Rolga kirib ketib chiqolmay, soatlab o'sha площадка da biroz menga tegmay turinglar deb. Keyin yillar davomida baribir odam aqlingiz ham o'sadi-ku, mana bolalikdan kattalikka o'tganingizda fikrlash doirangiz, aqlingiz o'zgaradi-ku. Bizni bolalik aktrisalikdan shu kattalik aktrisalikka o'tish davri deyiladi. Endi ilk kelgan sohalaringiz bilan oradan 20 yillik nima muddat, o'sha kattalik desak, baribir ozgina bo'lsa ham aqlingizni ishlatasiz, qalbingizga quloq solasiz. To'g'ri. Shunaqa. E'tibor berdingizmi, kuzatdingizmi, xalqni san'at vakillariga nisbatan munosabat o'zgarib qolgandek. Qanaqadir sovuqlashgandek, ayniqsa soliq ishlab chiqilgandan keyin ko'pchilik, masalan, ko'pchilik san'at ahllari ham o'zini Instagramida gapirib chiqishyapti. Xalq endi ayrimlar, qo'shtirnoq ichidagilar, bular ham to'lasin. Ular nima qiladi? Juda ko'p negativlar O'zimiz yozibdi. Aybdormizda shunga ham. Chunki e'tibor qiling, ha, biz bir aktrisani, yaxshi ko'rgan aktyorimizni ko'rishimiz uchun Panoramaga kelardik. Kinosini ko'rgani. Va yillar davomida "O'zbekfilmdan" olingan film ekran yuzini, televizor yuzini ko'rishini xohlab, o'sha yerda ko'rardik biz u aktrisa, aktyorlarni, qo'shiqchilarni, san'atkorlarni. Sekin-sekin bu narsalar seriallarga ko'chdi. Misol uchun, kino aktrisalar, kinoda siz orzu qilgan, ular bilan ko'rishishni xohlagan aktrisalaringiz sekin-sekin xususiy filmlarda, undan keyin seriallar orqali, undan keyin novellalar orqali ko'rina boshladi. Mayli, undayam ozgina sirli. Instagram. Lekin Instagram orqali siz nima qilyapsiz, nima qo'yyapsiz, nima kiyyapsiz, nima yeyapsiz, nima ichyapsiz. Lekin hayotda shu darajalarni orzu qilib yashaydigan insonlar ham ko'p-da. Siz bilan man bir bokal kofe ichib o'tiribmiz-a, bir bokal suvga zor insonlar bor. Uni qultumidan o'tolmaydigan insonlar bor, misol uchun deylik. To'g'ri. Biza ularni qalbini ranjitib qo'ymayapmizmikin? Shuning uchun ham shunaqa e'tirozlar ko'payib ketyapti. Mehnat qilsak, o'zimiz uchun qilyapmiz, ko'z-ko'z qilish uchun emas u narsalarni, misol uchun deylik, olib chiqib olib. Hozir подписчик ingizga qarab muomala qilishadi bir joyga borsangiz ham. Hı hı hı. Sizni kuzatuvchilaringizga qarab muomala qilishadi. Misol uchun deylik, man baribir 20 yillik tajribaga ega. O'zini nima, Feruza Meliboyeva aktrisa kelyapti, bir joyga borsam, borda endi shu anaqalarga yetib kelganman va man aytilgan vaqtida iloji boricha borishga harakat qilaman съёмка gada. Va bir bloger qiz bilan qizni bir 7 soat kutdimmi, 6 soat kutdim man shu qizni. Endi bu o'zidan ketib qolibdi, yoshi katta bo'lganiga yoshlarga kun bermayapti, mensimayapti demasin deb sabr qilib o'tirdim, o'tirdim. Oxiri nimaga bunaqa bu darajada imkoniyat beryapsizlar? Nimaga bu darajada yaltoqlanyapsizlar? Ha, uni подписчики ko'pda, kelib hozir история oladi, bizani olayotgan serialimizni ijtimoiy tarmoqqa qo'yadi, mashhur bo'lib ketadi. Gap bu yoqda. Shunaqa qalbim sindi, to'g'risi. Bekor kelibman shu anaqaga dedimda, yo'lini qilib ketdim man. Mazam bo'lmay, mayli, meni Xudo kechirsin dedimda, shu serialdan o'ynamay ketdim o'sha paytda. Demak, shu insonlar borligi uchun serial zo'r bo'lib, qani, go'r bo'ldi, yo'q bo'ldi. Haqiqiy o'qigan, uqqan, ustoz ko'rgan, hayot san'atni past balandini bosib o'tgan san'at Professional. Professional san'atkorlarni og'riqlarida bu narsalar. Misol uchun deylik, yo'q, men gapirmayman bo'ldi degan bilan mana shu siz bir narsa titkilaveradida, qiynaveradida. Nimaga, nimaga, nimaga degan savol. Mana siz aytyapsizku, вот mana haqiqat. Nimaga, Haqiqat. nimaga, haqiqat qani degingiz keladiki, nimaga deysiz. Nimaga men emas, u emas, nimaga shuncha yo'lni bosib o'tgan insonlar emasda, kechagina bu narsani, sohani past balandini bilmasdan turib, tomdan tap etib tarasha bo'lib tushgan insonlar. Ularni biznesmenlar desa bo'ladi. O'zim ham hozir blogimni yuritish boshladim. Yaxshi biznesda. Yaxshi biznes. Endi shunaqa bo'lib qoldida. Mana manchi, bilsangiz agar, 2013-yildami, yo'q, 2009-yilda anaqa ochgan ekanman, Instagram tarmog'i ochgan ekanman man. Necha yuz mingta bunaqam bo'lgan ekan. Подписчик. Подписчик im bo'lgan ekan. O'sha paytda biza endi rosa mashhur bo'lgan, 2006-yilda serialimiz ketgan bo'lsa, 2007-2008-yilda bizni baribir haligi tomoshabin juda sevadigan paytda. Lekin man u подписчик ka qaramagan ekanman. Uni kodini esimdan chiqarib qo'yib, u profil bloklanib yotgan ekan yillar davomida. Qarang. Yaqindagina maniyam shu miyamga singdirib, singdirib, kerak bu narsa, ijtimoiy tarmoqda yurg'izing, harakat qiling, baribir qanaqadir hozirgi zamon talabi deganligi uchun man endi mana hozir Instagram yurg'izyapman. Hali 100 mingta odamim yo'q lekin. Instagramda anaqaga, topga deydimi, o'sha Ha. пик ka chiqib ketgan sizni sochlaringizni olib. O'sha bo'ldi. Ha. Aytyapman-ku, mana qarang, u paytlarda biza baribirchi bilmaganmizda, lekin o'sha Instagramsiz ham xalq bizni sevgan-ku. Ha, ha, ha. O'sha ijtimoiy tarmoqlarsiz ham, o'sha подписчик larsiz ham mana hozirgi yiqqan hamma muxlislarimiz o'zimizni qilgan ishimizga yarasha muxlislar-ku. Keling, mayli, muxlislarni qo'yamiz. Siz bilan nimaga sochingizni oldirdingiz? Shu haqida gaplashamiz. To'g'ri, intervyular bergansiz. Sochim o'sdi. Sochingiz o'sdi. Ha, o'sarkan desam. Qanaqa hissiyot bo'larkan? Masalan, sochini, ayol kishini soch bilan tasavvur qilamizda. Soch ayol kishini ikkinchi husni hisoblanarkan. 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 Nima his qildingiz? Buni o'sha ishni qilib bo'lganimdan keyin his qildim man. Ha, ungacham Ungacham ha, oldiramanda deganman-da. Kasbim uchun fidoyilik Kasbim yo'q, qilsam bo'pti. Bo'laveradida deb o'ylaganman-u. Lekin olib bo'lgandan keyin, oynaga qaraganimdan keyin juda yomon holatga tushganman man. Yo'q. O'ziz olganmisiz? Yo'q, serialda olishgan-ku, o'sha съёмка jarayonida kasal bo'laman man va aynan olishadi. Endi buyam ikkala tomonni roziligi bilan bo'lgan bu narsalar. Xo'jayinim ikkalamiz. O'zi sochlarim judayam nimjonlashib ketganligi uchun qishda oldirib tashlab, ro'molda yuraman degan narsa, haligi qaytib o'sadi-ku degan narsani miyamga qilib, "E, sochimni oldirib tashlayman, dadasi", desam, "E, qanaqa bo'larkan", dedida, keyin 2-3 kundan keyin shu taklifni berdilar manga. Ha, u ssenariyda yo'q Yo'q edi. edi ssenariyda. Man o'zim uyda aytganman, sochlarim rosa kuyib, anaqa, endi biza ko'p el xizmatiga boramiz, har kuni парикмахер, har kuni sochimizga nima qilamiz, nima deydi, o'sha turmaklar qilganligimiz uchun ham baribir uni sekin-sekin o'zini nimasini yo'qota boshlagandida. Juda qiyin ahvolga keldi. Kesib, kalta qilsam ham baribir kuygani tepagacha, u uni qiyin bo'ldi u. Bizani ichimizda har xil obrazlar yashaydida. Biza aktyor bo'lsak ham, aktrisa bo'lmasak ham, o'zi insonni obrazlari bor. Masalan, Hozir endi maktab o'qituvchimiz kelsa, o'zimiz boshqacha tutamiz. Boshqacha Begona tutamiz. Odam kelsa, boshqacha tutamiz. Bizni jiddiy deb o'ylasin deymiz yoki o'zimizcha qanaqadir fikriy o'zimizga rol beramiz miyamiz orqali. Misol uchun, mana hozir boshlovchi rolini berdim o'zimga. To'g'ri. Mana sizda o'sha qaysi qismingiz oynada qaraganingizda uyg'ondi? O'sha sochingiz yo'q, Feruza turibdi. Qaysi qismingiz? Birinchi Nima his o'rinda qildingiz? Xo'jayinimga qaraganman man. Ular menga qanday qarayapti? Ha. Ha. Qolgan insonlar man uchun yo'q. Faqat xo'jayiningiz. Birinchi o'rinda xo'jayinimga qaraganman. Qani, ko'zlarida menga nisbatan qanaqadir bir hali seskanish sezadimi? Baribir ayoliman-ku man uni, u kishini, misol O'zingiz uchun. Seskandingizmi shunda? Yo'q, o'shani ko'ramanmi degan narsa bilan qaraganman man. Qilib qo'ydim. Agar shu narsani ko'rganimda, man tamom bo'lgan bo'lardim. Noto'g'ri qildim, bekor qildim degan bo'laman. Lekin men u narsani sezmadim. Xo'jayinim meni qanday mehr bilan sevib qarayotgan bo'lsa, undan ortig'i bilan qarab keldi mani oldimga. Mana shu ahvolimda ham. "O'g'lim, bo'l, nega yig'laysan? Hammadan chiroylisan, hammadan go'zalsan." Hech qanday qalblarida bir anaqa sezmadim-da man, misol uchun deylik. Yaxshi. Yaxshi, erkakni qo'lidan kelmaydi bu Lekin narsa lekin. Sizni xo'jayiningiz yaxshi aktyorlar. Rol o'ynamadi deb o'ylaysizmi? Endi balkim o'ynagandirlar o'sha paytda, u menga qorong'u. Lekin mani qalbimni sindirmadi-da. Ha, hamma gap shunda. Ha. Mani qalbimni sindirmadi. Qilgan ishimga pushaymonlik hissini uyg'otmadi o'sha yerda. Va mana shu obraz orqali judayam ko'p muxlislarni e'tirofiga sazovor bo'ldim. Jasorat. Mana siz aytgandek, kasbdagi jasoratni ham sezdim. Ko'pchilik endi shunaqa deydida. Endi man buni, jasoratni birovlardan eshitganimda baribir yoqimli insonga-da. U yo'q edi, bu edi degan bilan biz tirik jonmiz, bizda qalb bor, bizda his qilish bor. Misol uchun deylik, baribir yoqadi. Maqtov kimga yoqmaydi, misol uchun, gap maqtovda emas endi. Baribir sizni qilgan mehnatingizga, sizni qilgan o'sha jasoratingizga munosib e'tirof insonni baribir rag'batlantirar ekan. Qarorlarni aql bilan qaror qabul qilasizmi yoki emotsiya bilanmi? Intuitsiya. Oldinlari emotsiya bilan qaror qabul qilardim. Siz aytgandek, o'sha shoshqaloq, o'sha shaddod, o'sha jahldor, o'sha bir anaqa, man emotsiyalar bilan qarorlar qabul qilardim va ko'p qarorlarimda noto'g'riligini his qilganman. Qabul qilgan qarorlarim o'sha, nima deydi, to'g'ri emasligini ming meni qalbimda u narsa to'g'ri bo'lsa-da, haligi borku insonda, bu to'g'ri deb turib olasiz-ku, to'g'ri yo'q. Ming ichingizda to'g'ri bo'lsa ham, u o'sha atrofdagilar nazdida to'g'ri emasligini tan olib tan olishgacha shunaqa qilganman. Ijtimoiy qarash, ijtimoiy nazar baribir birinchi Keyin tan o'rinda. olganimdan keyin, shu narsalarni tan olish ham katta jasoratda. Inson o'zida bu narsalarni ko'pchilik tan olmaydi ham. Tan olganimdan keyin aql bilan qaror qabul qilishga harakat qilaman. Maslahat bilan, yonimdagilar bilan. O'z o'zimdan hech qanday qaror chiqarmayman oxirgi paytlar. Kuzatasiz, maslahat olasiz. Maslahatlar, даже misol uchun deylik, haligi san'atda dugona yo'q, san'atda do'st yo'q, qadrdon yo'q dedim. Do'stlarim bor, Xudoga shukur, va oramizda har xil gap so'zlar bo'la boshlaydi. Baribir do'stingni ham do'sti bor deydi yoki sizni orangizda ko'rolmaydigan insonlar baribir hamma joyda bo'ladi. Bu narsalarni ayni endi bu, misol uchun, gap kelganda aytyapman. Sizni mana u mana bunaqa dedi yoki sizga mana bunaqa fikr bildirdi yoki mana bu mana bunaqa desa ham, oldinlari "Ha, hali shu buyoqqa san nima deding? Aha" deb, shu bilan bo'ldi, ikkinchi basharasiga qaramayman deb ketadigan nimadan yo'q. Ha, shunaqami? Mayli, rahmat aytganingiz uchun. Va sekin-sekin O'zim uchun bilib o'zim qo'ydim. Uchun bilib qo'ydim, rahmat deb va uni harakatlarida yoki bir nimalarida sezsam, ha, demak, buni gapida jon bor ekan. Sezmadimmi, hech qachon og'iz ochmayman u insonga. Demak, u noto'g'ri degan qarorga kelaman. Tanishtirish oldi. Bilsangiz, o'zizga ham aytdim. Anna Karin, Anna dedim, to'xtadim. Anna, qalbingizda nima bor? Bor. Davomi nima edi? Karenina. Karenina. Birdan aytdim, nimagadir sizni Anna Karenina obraziga o'xshatdim. Endi u, man adashmasam, 11 marta qisqa metrajli film, 10-11-inchisi bo'lishi kerak. Adashmasam, 9-11 martalab har xil rejissyorlar tomonidan suratga Suratga olingan. olingan. Birinchisi o'sha baribir ruslar olgan versiya. Unda ozgina do'mboqqina, mana hozirgi Hozirgi turishdagi turishida. ayol o'ynagan. Ko'rishganimizda balkim ichingizda shu narsa uyg'ongan bo'lishi ham mumkin. Ha, Balkim. chunki kinosini ham ko'rganman, kitobini ham o'qiganimda sizda bor o'sha narsa. Annada ham bor xislat, misol uchun Mag'rurlik. Mag'rurlik. Buni to'g'ri, erkaklarni qadrlaymiz, hamma ayollar. Misol uchun, men, nima deydi, tepadan gapiradigan ayollar ham bitta erkak bundoq qilsa jim Jim bo'ladi-da. bo'ladi. Chunki bizani ayollik Bizga shunday singdirilgan qalbimizga, singdirilgan, да. o'rgatilgan bizga. Siz o'ynarmidingiz Anna Kareninani rolga taklif qilishganda? Bu haqda umuman o'ylab ko'rmagan ekanman. Bu obraz haqidayam, aynan bu to'xtam haqidayam, bu fikr haqidayam. Qarang, bu siz bilan suhbatimizni boshidayam duolar qildik, niyatlar qildik. Manfaatli bo'lsin har ikkalamizga ham, bizani eshitgan insonlarga ham manfaatli bo'lsin degan, qarang, qalbimizda uyg'ongan narsa va suhbatimiz ham, qarang, siz bilan manga nisbatan manfaatli bir yaxshi fikr uyg'ondi, yaxshi taklif uyg'ondi va mani balkim yana qaytadan shu kitobni o'qib, qaytadan o'rganib, filmlarni ko'rib va aynan turmush o'rtog'im rejissyor, qiyin emas. Taklif kiritib ko'raman. Avvalo o'qib ko'rayin, misol uchun deylik, yana. Men o'qiganman u kitobni, lekin yana o'qishim kerak. Endi agar men bu obrazni tanlamoqchi bo'lsam, balkim ko'pchilik kino qilgan buni. Teatr yuzini ko'rmagan u asar. Teatr. Balkim teatrda bo'lishi mumkin, misol uchun deylik, shu obraz. Chunki teatrda yo'q. O'zingiz orzu qilgan rol. Man har doim aytganman intervyularimda, man shu o'zbek qahramon ayollarini obrazini yaratishni yaxshi ko'raman. Birinchi orzularimdan biri shu, endi o'zi qalbimizda To'maris, ot choptirib yuradigan, shijoatli, jasoratli obrazlar deb o'ylasam, undan keyin bizani durdona shoiralarimiz Nodira Begim, Uvaysiy, mana shularni siymosini yaratishni, misol uchun deylik, erkak aktyorlar Alisher Navoiyni xohlashadi, Husayn Boyqaroni xohlashadi, Amir Temur obrazini xohlashadi. Aynan biz aktrisalar ham, misol uchun deylik, aynan mana shunday tarixiy obrazlar qaniydi olinsa, agar imkon bo'lsa, ravo ko'rishsa, xohlar edim mana shu obrazlarni yaratishni. Zamonaviy keladigan bo'lsak, zamon qahramonlari deymiz-ku, zamon qahramoni deyapmiz. Chunki ayollarimiz ham hozir zamon qahramoni. Shu qanday kasbni egallashdan qat'iy nazar, o'sha kasbida jasorat ko'rsatib, o'sha kasbida mehnat qilib, ham oilasini, ham farzandini, ham o'sha ishini qilyapti. Man, misol uchun deylik, organ xodimlarini o'ynashni judayam orzu qilaman. Ularga ham judayam qiyin deb bilaman, misol uchun deylik. Baribir u doktor bo'lishidan, doktor bir zamon qahramoni bo'lsin. U qanday obraz bo'lishidan qat'iy nazar, hozirgi zamonamizni qahramoniga aylantirishimiz kerakda biz obrazni, misol uchun deylik. O'zingiz hayotingizni qahramonimisiz? Albatta. O'zingizni qahramon deb bilasiz. Yo, endi man hozir o'zimni qahramonman deydigan bo'lsam, o'zimga juda katta baho berib yuborgan bo'laman. Lekin nima desam bo'ladi? Agar qahramonlarcha intilmaganimda, harakat qilmaganimda, hozir bu davra bo'lmasdi yoki hozir bu suhbat bo'lmasdi. Hozir menga siz aytgan ta'riflar ko'z oldingizga kelmagan bo'lardi, misol uchun deylik. Mana ko'pchilik san'at ayollari, san'at ijodkorlar deylik, ayol kishilarni turmush o'rtog'i bo'lmaydi-da. Ajralgan bo'ladi yoki yolg'iz o'zi, oilasiz bo'ladi. Ular birdaniga пик ka ko'tarilib ketadi. Osonroqda. Osonroq chiqib ketadi. O'sha xo'jayiningiz, turmush o'rtog'ingiz bugungi kunda sizga qanaqadir to'siqlar, endi uni qo'yishmas, bu bilmagan Yo'q, holda. bo'lgan to'siqlar bizada. Mana aytyapman-ku, mana qahramonlik-da mana bu. Misol uchun deylik, chet el filmlaridan judayam ko'p takliflar bo'lgan manga. Российский filmdan, turk filmlaridan manga takliflar kelganda, turmush o'rtog'im menga ruxsat bermagan o'ynashimga o'sha rollarni. O'sha paytda qattiq xafa bo'lganman man xo'jayinimdan. Rostdan ham xafa bo'lganman. Keyinchalik to'g'ri qilganlarini tushunib yetganman, misol uchun deylik. Agar o'sha obrazni o'ynamasdan turib nimadir yo'qotdim desam, noto'g'ri bo'lganda. O'sha obrazni o'ynamaganligim uchun ham oilamni saqlab qolganman man. Obrazni topardimda, oilamni yo'qotardimda man bo'lmasam. Orzu, oila. Oila. Oilani. Oilani tanlaganman man o'shanda. 2-3 marta bo'lgan bu narsalar, misol uchun deylik. U payt oh, nimalar deganman mana, voy siz mani anaqamni xohlamaysiz, u edi, bu edi. Endi uchi ko'r-ko'rona fikrlar, o'sha paytdagi hissiyot bilan uyg'ongan fikrlarda, misol uchun deylik, o'sha paytdagi. Muhabbat nima? Oy muhabbat, muhabbat yo'q ekan. Muhabbat yo'q ekan deydi. Muhabbat bir insonni, ikkita insonni bir-biriga bo'lgan yuragini eshitishi, qalbini eshitishi, tushunishi. Siz qanchalik darajada tushuna olishdi sizni? Haliyam tushunishyapti shekilli. Haliyam tushunishyapti. Hali tushunib bo'lishmadi lekin. Bir suhbatda suhbatlashganimizda ayol kishini qalbida bitta raqqosa yashaydi. Ya'ni ayol kishida qalbida raqqosa. U raqqosa, sizni qalbingizdagi raqqosa qachon raqsga tushadi? Nimada ko'rinadi? Endi ruslarda aytadi, angliyskiyda flexible, ya'ni moslashuvchan deydimi, nima deydi, hamma bunaqa. Har xil vaziyat. Da, shuni ayol o'tirganda ham qalbidagi raqqosa gir aylanib raqsga tushishi kerak ekan. Qalb Yaxshi. duk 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 ashula aytyapti. I qalbingiz raqqosadek aylanyapti. Ayollik jozibasi, ayollik anaqasi qachon biz unutib qo'yamiz biz ayollar. Gohida. Gohida. Bizga kuy kerak. Qanaqadir yurak urishi, o'zimizni unutib qo'yamiz, o'zimizni yo'qotib qo'yamiz. Bo'ladi. Hamma maskalarimizni yechganimizda har xil vaziyatlar, voqealar bizni shu kuyga solib qo'yadi. Mana o'sha Endi biz raqqosa qachon uyg'onadi? Qachon yopiladi? Juda bir qiziqarli savol bo'ldi. Falsafiy. Lekin falsafiy insonni o'ylashga majbur qiladi. Men hech qachon o'ylab ko'rmagan ekanman. Endi men eshitgan bo'lishim mumkin bu narsalarni, bu frazalarni, bu metaforalarni eshitgan bo'lishim mumkin. Insonni qalbidagi raqqosa qachon uyg'onib, qachon raqsga tushadi? Demak, uni quloq solib bilish kerak. Mana o'zingizdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, biz gohida unutib qo'yamiz ayolligimizni deyapsiz-ku. Shuni qayta his qilganimizda uyg'onsa kerakda u raqqosa. Raqqosa bormi? Ashulaga yaxshi raqsga tushasizmi hayotda o'zi? Yo'q, hayot. Hayotda deydi-ku. Manimcha bor raqqosa, har bitta ayolda bor. Uni his qilish kerak. U to'xtab, uni to'xtatmasligingiz kerak demak o'zingiz. Mana men bugundan keyin, mana siz bilan suhbatimdan keyin bu raqqosa bilan ham gaplashib turaman. Gaplashing. Anna Karenina sizniki bo'ladi. Bu bilan endi boshqacha gaplashaman. To'g'risi, buni eshitishga, buni his qilishga chuqurroq harakat qilaman. Endi qalbim bor, yuragim bor degan bilan meni qalbimni o'ynatadigan, o'zimni ilhom beradigan. Mana raqqosa insonga raqs ilhom beradi, joziba beradi. Qarang, demak o'sha qalbingizdagi raqqosa ham sizga ilhom berish kerak, sizga joziba berish kerak, yashashga intilishga, hayotning go'zalligini his qilishga uyg'otib turish kerak-da. Masalan, shuning uchun ham ayol kishi har qanday vaziyatda u go'zal xilqat deyilsa kerak menimcha. Agar 10 yildan keyin mana shu videoni farzandlaringiz ko'rganida, siz ularga nima deydi, xabar oldindan xabar bergan bo'lardingiz. 10 yil ularga 10 yosh qo'shilganda yana va ular bu videoni ko'rganda nimani bilishini xohlardingiz? Hozirdan ularga uqtiraman man. Bolam, biz nima qilishimizdan qat'iy nazar, qaysi kasbda bo'lishimizdan qat'iy nazar, qayerda, qandoq yuribmiz, bularni hammasi sizlar uchun. Sizlarni kelajaginglar uchun, bolam. Misol uchun deylik, turmush o'rtog'im ham bilasiz, birga ishlaysizlar, birga o'qigansizlar. Bu kasbda o'ziga yarasha mashaqqati bor. Gohida oylab uyga judayam kech keladilar. U farzandlarimni ko'rmagan kunlari ham bo'ldi. Kechasi syomkadan kelib, ertalab ular uyg'onguncha yana ishga ketishi kerak bo'lgan bo'ladi. Dadam qani? Dadam bilan ko'rishmadik, dadamni sog'indik degan narsalarda man aytaman, jonim bolalarim, hech qanday hayotda xato ish qilmanglar. Nimagadir muhtoj bo'lishinglar bo'lsanglar ham birovni haqqiga xiyonat qilmanglar. Birovni aldamanglar, birovni haqqini yemanglar. Sizlarga shunaqangi tarbiya beryapmiz, mana dadang ham, man ham. Gohida sizlarni tashlab ketib, bekordan bekorga emas. Bular hammasi kelajakda sizlarga yaxshi tarbiya berish, yaxshi sharoit qilib berish. Bu yaxshi sharoitdan foydalanib xudbin bo'lib o'smanglar, bolalarim. Ota-onam pul topyapti, ota-onam ishlayapti-yu, ertaga biza nima desak qilib beradi deb o'ylamanglar, bolalar. Biza hammasiga o'zimiz mehnatimiz bilan erishyapmiz. Erishganligimiz uchun sizlarga bizani yordamimiz shu sharoitda, lekin buni qadriga yetishga harakat qilinglar. Ko'p gapiraman. Keyin bizada mana bunaqa narsa bo'ldi, endi suhbatdan chalg'imaymiz. Baribir biz onamizda bolalarim uni olib beringlar, buni olib beringlar degan paytda imkonimiz bo'lsa ham gohida xo'jayinim yo'q deb turadi-da. Man ayolligimga borib u kishiga aytganman: "Nega pulingiz bor-ku, olib bering. Nimaga yo'q deysiz, bolani qalbini sindiryapsiz. Bolani qalbi sinib tursin" dedilar. Bola ertaga yo'q degan narsani ham bilishi kerak dedilar menga. Ancha yil oldingi gap bu. Yo'q degan narsani ham bilish kerak. Yillar o'tib sani sharoiting qanday bo'ladi bilmaysan-ku. Misol uchun deylik, hozir 1-2 so'm qo'lingda puling bor, ishing bor, oyliging bor, boshqang bor. Yillar o'tib bilmaysan-ku. U paytda yo'q degan narsani uqtira olmaysan bolangga dedi. Agar shunday vaziyat bu, iloyo bo'lmasin, agar shunday vaziyat bo'lsa, mana yillar o'tib buni o'zim tushundim, aytdim, ha, bekor savol bergan ekanman haqiqatdan ham. Chunki bolalarni ehtiyojini to'la qondirish qiyin ekanda. Ayniqsa hozirgi zamonda ular mana bu telefon bilan katta bo'lyapti-ku. Hamma narsa, misol uchun deylik, mana bu narsa mumkin emas, siz menga bunaqa gapirmang, siz menga mana bunaqa demang deydigan bo'lgan bolalarimiz hozir, misol uchun deylik, bular hammasi mana bunaqadan ko'rib. Da endi psixologlarimiz bolaga unaqa gapirmang, bolaga bunaqa qilmang, bolaga unaqa qilmang, bunaqa qilmang, Lekin unaqa qilmang. Bolangizni siz bilasiz-da, boshqa hech kim sizni Bilmaydi-ku, bolangizga ha. bilmaydi. O'shaning uchun ham shunaqa iloji boricha man aytaman, bundan 10 yildan keyin mana shu suhbatimizni ko'rgan farzandlarim o'sha paytda ham biza to'g'ri yo'l berganligimizni his qilishini xohlayman. Otam, onam bizga to'g'ri maslahat bergan ekan, to'g'ri nasihat bergan ekan, qattiq turib to'g'ri qilgan ekan Deyishini degan xohlaysiz. Deyishini xohlayman man. Shuning uchun ham biz hozir shuni ko'rib turibmiz. Shuning uchun ham biz hozir mana bu yutuqqa erishdik. Shuning uchun ham biz hozir mana bu yerda o'qiyapmiz yo mana bu kasbni egallaganmiz deyishini xohlayman. Siz onasiz, 4 ta farzandingiz bor. Onangiz bilan bog'liq. Mana nimaga onangiz bilan bog'liq deyapman? 4 ta farzandimga yordam berdilar dedingiz. Shu necha yillar qaradi farzandlaringizga oyingiz? Oh, mana 2014-yil katta farzandim dunyoga kelgan bo'lsa, man aytdim, o'zim 30 yoshda turmushga chiqdim va ikki mana hozir nechinchi necha yil bo'lyapti? 2026. Shuncha yildan buyon mani farzandlarimga qaraydilar. Biza endi man eng kenja farzandim dunyoga kelish muddati bilan ko'pincha aytardimda. 10 yil deb aytardim misol uchun. 9 yil deganda 4 ta farzandni dunyoga keltirganman man. 31 yoshimda birinchi farzandimni dunyoga keltirgan bo'lsam, 39 yoshimda 4 farzandimni dunyoga keltirdim-da. Orasi 2 yosh, 2,5 yosh shunaqa bularni orasi. Onamga ko'pincha rahmat aytganimda, endi undan keyin ham, keyingi muddatlarda ham ular har doim bolalarimga qarab yordamlashib turishibdi. Lekin men bilan birga yashab, men bilan birga turib, ukamni uylantirmagandik. Ukamni uylantirganimizdan keyin Toshkentdan uy olib, kelin bilan yashaydilar. Hozir faqat o'sha hozirgi paytda mana man sog'lig'im 1 oy, 1,5 oy mazam bo'lmadi, kelib farzandlarimga qaradilar. Hozir ham mana endi o'zimni tiklab olgunimcha yonimda turibdilar. Uydagi baribir yumushlarga yordamlashib, bolalarni tarbiyasi, kir-chiri bor, boshqasi bor. Og'ir mehnat qilish mumkin bo'lmadi menga. Shunda ham baribir onamga suyandim-da man. Man aytardim, 10 yil umringizni, 10 yil sog'lig'ingizni, 10 yil o'sha quvonchingizni, hamma narsangizni mani bolalarimga sarfladingiz, ona. Rahmat, baraka toping, boringizga shukur deb ko'p aytardim. Endi uni bundoq e'tibor berib qolsak, 10 yildan ham ko'p muddat misol uchun deylik u narsa. Onangizga aytmagan dil izhorlaringiz. Chunki ona haqida ko'p gapirdik. Hey. Mana qarang, anaqada. Yo'q, shunchaki dil izhori. Feruza opa, bizni aqlimiz yuragimizdan uzoqlashtiradi ba'zida. Qalb ochilishi uchun aqllarni biroz o'chiramizda. Dil izhoringiz, qalbingizni his qiling. Siz aktyorsiz. Yo'q, yoshlik, mana man o'zimdan his qilaman-da, yoshligingizda onangizni quchoqlab, sizni yaxshi ko'raman, yaxshiyam borsiz deb yoki kelib bundoq quchoqlab ketasiz-da. O'sha yillar o'tgandan keyin kamayib borar ekan insonda. Misol uchun deylik. Man hozir onamni yaxshi ko'raman. Mana menga qilgan barcha mehnatlarini e'tirof etaman, tan olaman, his qilaman. Lekin shuni oldilarida borib rahmat deb aytolmayman hecham. Quchoqlolmaysiz. Kamdan kam vaziyatda. Nimadir hali tug'ilgan kunlarida bir sovg'a berib, yaxshi kunlarda aytishim mumkin, tabriklab. Lekin mana man onam bilan ro'paro bo'lib o'tiribman-ku. Yuragim sig'ib aytolmayman shu narsani. Qalblar yaqin, lekin jismonan uzoq. Jismonan aytolmayman, to'g'risi. Bilmayman, hech ham chiqmaydi mana shu narsachi. Qiynalaman. Bugun sizga bitta imkoniyat. Hozir ayting, ko'rsinlar, xursand bo'lsinlar. Dil izhoringiz. Chunki sizga 10 yil umrlarini sizni farzandlaringizga, farzandlarimga, yana manga sizga sarfladi. U ham Bizani sizga dunyoga o'xshab, keltirdilar. Sizga o'xshab aktrisa bo'lishni xohlagan, Xohlaganlar, balkim. xohlaganlar. Yo'q. Aktrisa emas, jurnalist bo'lishni xohlaganlar, suxandon bo'lishni xohlaganlar onam. Rosa chiroyli she'rlar o'qiydilar onam. Rosa chiroyli diksiyalari bor. Nasiba Qambarovalarga havas qilganlar. Nasiba Maqsudovalarga havas qilganlar, lekin afsuski, ularni davrida ota-onalarni dunyoqarashi, davrni dunyoqarashi bu narsalarga to'g'risi to'siqlik qilgan. Shuning uchun ham manimcha qalblaridagi o'sha orzularni, armonlarni manda ko'rishini xohlab, mani aktrisa bo'lishimga rozi bo'lib, o'zlari olib kelganlar va o'zlari shuning uchun ham mani shu darajagacha qo'llab-quvvatlayaptilar deb o'ylayman onam. Kasblaridan kechib, sog'liqlaridan kechib, umrlaridan kechib, ko'p narsalardan kechib, kechib, kechib mani hali hanuzgacha qo'llab-quvvatlayaptilar onam. Chunki baribir agar onam uyda mani farzandlarim tarbiyasi bilan shug'ullanmasa, ozgina bo'lsa ham uy yumushlarimga yordam bermasa, man kasbimni to'liq qila olmayman. Miyam u tomonga ham chalg'iydi. Vaqtida aytilgan joyga bora olmayman. Mana siz bilan 1 soat, 1,5 soatlab suhbatlashib o'tira olmasligim mumkin. Man bolani bog'chadan olishim kerak yoki maktabdan olishim, yo uyda yolg'iz qolib ketdi, yo qarang, shu narsalar bilan chalg'imay siz bilan bemalol gaplashib o'tiribman-da. Shuning uchun ham mana va bu suhbatimiz kelajakda men uchun ham yoki ko'rayotgan qanaqadir bir yaxshi manfaatni olib kelishi mumkin-da. Shuni mana qo'llab-quvvatlab o'tiribdilar. Qarang, haligacha meni qo'llab-quvvatlaydilar onam. Keling o'sha dil izhorini aytaylik. Sog'indim onamni, mustarginamni. Munisim, mushfiqim, rangparginamni. So'limim, chiroylim, gul yuzligimni yo'l bering onasini sog'inganlarga. Sochiga oq gullar ekibdi hayot, yuziga imzolar chekibdi. Onam xo'p cho'kibdi. To'kibdi hayot. Qo'l bering onasini sog'inganlarga. Aytadi-ku, ko'p xizmat qilmadim. Qachon xizmat qilsam minnat qilmadim. Balki pushaymonim shundan bilmadim. Dil bering onasini sog'inganlarga. Yurdim men xo'p o'zimni sevib. Endi ko'z yoshlarda qolayin evib, yurak zanglarini olsinlar yuvib. Kul bering onasini sog'inganlarga. Har tirik jon borib onasini ko'rsin. Kechikib qolmasin, ildamroq yursin. Qabriga emas borib, qo'liga bersin. Gul bering onasini sog'inganlarga. Yo'l bering onasini sog'inganlarga. Sog'indim ona. Mustarkanam. Maniyam yig'latdingiz. Mana o'ziga aytolmaysiz onani. Shu satrlar bilan ayta olasiz lekin. Balkim shu intervyuni ko'rsalar, bilsalar kerak. Kechadan oldin kuni manam oyimni qattiq quchoqladim. Hissiyot bor. Biz baribir bolamiz. Bolamiz. Biz Ming baribir bolamiz. qancha yoshga kiraylik, buvijon bo'lmaylik, baribir Bolamiz. onamiz oldida bolamiz. Maza qildim. Maniyam yig'latdi. Endi bu yig'lash niyatimiz yo'q edi lekin. Yig'lash niyat yo'q, qalbimiz yanayam ochildi. O'sha bizni qo'rquvlarimiz deymizmi? Qalbimizda ozgina Bu yerda o'ynab kulib ham o'qish mumkin misol uchun-da. Qarang, bu Sog'inganlarni sog'inganlarni har xil anaqada aytish mumkin, lekin meni qalbimda qarang, baribir onamga nisbatan achinish, onamga nisbatan man u kishini to'kib qo'ydim, man u kishini ko'p qiynab qo'ydim degan narsa bor-da. Aybdorlik hissi. Feruza opa sovg'a olmay kelibdilar. Telefon ham yo'q mana hozir. Vaqtida hal qilay desam, aksiga olib telefon yonimizda emas. Nimaga aytmadingiz menga deb. Yo'q, rostdan ham lekin Qalbingizda xotirasi bor, hikoyasi bor bo'lgan qanaqadir kichkina bir sovg'a olib kelishingiz kerak edi. Uni keyingi mehmonga beramiz. Bu xuddi qalbdoshlar bir-birini topdi degandek, shunaqa bir sovg'a. Sizni ham sovg'angiz bor. Kino klub VIP kartasini, 1 yillik VIP kartasini beraman. Bu bizani klubimiz tashkil etdim o'zim. Kino klub, kinochilar, aktyorlar hammamiz san'at ichida yurib, ozgina qalbdoshlarimiz unutib qo'ydik. Misol uchun suhbatlarimiz faqat ish, oila, masalan, Ijodiy suhbat. Ijodiy suhbatlar, o'sha atmosfera, kino dunyosi. Ancha narsa tug'iladi lekin. Ha, shunaqa bir davraga sizni taklif qilaman. Rahmat. Mana. Xudo xohlasa sizni klubimizga kutamiz. Xudo xohlasa, man judayam bir yaxshi taklif bo'ldi. Mana bu siz bilan qilgan suhbatim davomida ko'p narsalarni ochiqlashdik bir-birimizdan-da. Qalbimizga quloq soldik. Unaqa bir qaltis savollar bilan siz meni ataylabdan yig'latish uchun ham yoki bir narsa qilish uchun harakat qilmadingiz. Misol uchun bundan ham misol uchun bor-ku hozir podkastlarda piar qilish uchun nimadir maqsadlar qo'yiladida. Siz hozir bu olgan intervyumizni ham bunaqa piar qilish uchun emasda. Misol uchun bu qalb suhbati bo'ldi. Kofe o'zi bahona. Kofe o'zi bahona deydi-yu. Qalb suhbatdoshini qidirar ekanda. O'sha meni ham qalbim o'sha kinochilar, umuman shu bugungi kunda jamiyatda o'zini manfaatini keltirayotgan, o'zidan shogirdlarni deylikmi, havaskorlarni yetaklayotgan vakillar bilan suhbat qilay, biz qayerga ketyapmiz degan masala bor. To'ppa-to'g'ri. Man ham nima deydi, patriot deydimi, o'sha vatan deb she'r yozganman, mana vatan, vatan deb. Yo, siz Shunaqa. misol uchun deylik, haqiqatdan mana kasbingizga bo'lgan Fidoikorlik fidokorlik ham borda, shuning uchun. Mana shuning uchun ham biza suhbatimiz zerikarli bo'lmadi deb o'ylayman. Bir-birimizdan man tezroq ketib, mana hozir mani el xizmatiga shoshyapman, lekin tezroq ketayin degan narsa hech qachon qalbimda uyg'onmadida. Misol uchun deylik, yoki siz meni ranjitadigan bir narsalarga qo'l urmadingiz hech qanday, mani og'riqli nuqtalarimni yoki kamchiliklarimni. Insonda bor bu narsalar, misol uchun deylik, saniyman desangiz, qidiraman desangiz, siz meni yaxshi bilasiz, hamkasb sifatida Ijodkor sifatida, misol uchun deylik, muxlis sifatida ham yaxshi bilasiz, misol uchun deylik, qidirib topsangiz, tirnoq ichidan kir qidirsangiz ham chiqqan bo'lishi mumkin-da qancha-qancha narsa. Lekin qarang, sizni qalbingizda ham sof suhbat bo'lganligi uchun ham va menga oxirgi mana shu qilingan chiroyli mukofot sovg'angiz menga judayam yoqdi. Biz siz bilan mana shu ikkalamiz suhbat qurishimiz mumkin yoki boshqa, lekin ijodiy suhbatlar kamayib ketganligi uchun ham hozir yengil-yelpi asarlar judayam ko'payib ketdi, misol uchun deylik. Yoshlar ham hozir bir-birini mensishmaydi-da. Men sendan zo'rman degan narsa bor-da. Bir ishni qilishadi-da, elni og'ziga tushsa bo'ldi, o man yorvordim deb o'ylaydi-da. Yo'q, mayli qilibsan. Keyingi ishing uchun ham kimdandir maslahat ol yoki kimnidir fikrini ol yoki san xohlamagan bir narsalar o'sha suhbatlarda kelib qoladi. Tashrifingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Bu manimcha bu podkast judayam uzun bo'ladi. Ha, keyin 2 seriya man qilib. sizni judayam yaxshi ko'raman. Ana. Shuni aytib qo'yishim Qarang, kerak. men bugun shu narsaga erishdim va bu suhbatimizdan keyin bizni tinglagan judayam ko'p muxlislar onasiga shu gapni aytsa kerak. Bir Bu bizni quchoqlab yutug'imiz. Hammaga shunaqa shart qo'yamiz. Sovg'asiz kelganlar, Feruza opa. Mana shu mani sovg'am. Mehr. Ana, Feruza opadan hammaga sovg'a. Onangizni bir quchoqlab bag'ringizga bosing-da, yaxshi ko'rishingizni har kuni ayting. Imkoni borida ularni tirikligida qadriga yeting. Har kuni ayting iloji boricha. Birinchi sizdan. Istoriyaga qo'yasiz. Bizani ham belgilab. Albatta. Shunda manfaatli va foydali bo'ladi. Bugun qalbingiz suhbatdoshini topdimi? Albatta. Biz juda Va xursandmiz. o'zim uchun sizni yana kashf qildim man. Man ham sizni kashf qildim. Kashf qildim man. Sizni tashqi ko'rinishingizdan, qilayotgan ishlaringizdan odam baribir haligi boshqacha fikrga boradida. Qalbingiz boshqachaligini bugun his qildim man, Nuriya. Endi siz haqingizda man turmush o'rtog'imdan juda ham ko'p eshitaman. Birga o'qigansizlar, birga ishlaysizlar. Lekin suhbatlashib, ularni sizga bergan ta'riflari, ularni sizga ko'rsatadigan hurmatlari bejizmasligini his qildim. Rahmat. Feel the vibe. We're